Do'stlar, necha yil bo'ldi aka uylanganingizga? 5 yil? 3 yil. 3 yillik azospermiya hozir mana mikroteziya amaliyotini amalga oshiryapmiz. Xudo xolasa, urug'lar topilsa, rekonservatsiya qilib qo'yamiz, muzlatib. Shu bemorimizni farzandli bo'lishi uchun ishlatiladi. Ko'p davolangansiz, ha? Foydasi bo'lganmi davolanishlarni? Foydasi bo'lmagan. Samarqand shahridan kelgan bemorimiz. Xudo xolasa hozir amaliyot davomida yana ko'rsatib boramiz. Do'stlar, hozirgi bemorimizdan topilgan urug' hujaylalari mana harakat qilyapti, ko'rasizlar? Mana shu harakat qilayotgan hammasi urug' hujaylari, harakatsizlari ham bor. Juda ham sog'lom urug' hujaylari topildi. Endi bu bemorimiz ham xudo xolasa farzandli bo'lish baxtiga ega bo'ladilar, xudo xolasa. 3 yil davomida juda ham ko'p davolangan, lecheniyalar olgan, foyda bo'lmagan. Mana operatsiya orqali urug' topdik. Endi xudo xolasa shu bemorimiz ham farzandli bo'ladi. Xudo xolasa juda ham ko'p urug'laringiz bor ekan. Endi mana davolangansiz-ku ko'p. Lecheniya olgansiz, to'g'rimi? Foyda bo'lmagan. Shu sizga o'xshagan bemorlarga nima tavsiya qilasiz? Azospermiya bilan yurgan, kelish tavsiya qilaman. urug' nol bemorlarga. Behuda boshlarga ham vaqtni o'tkazdi, ham moliyaviy jihatdan. Bo'lish kerak, kelish kerak. Oson yana shu. Yaxshi. Kimda azospermiya bo'lsa, nomer qoldiramiz, murojaat qilinglar. Xudo xolasa yordam beramiz. Salomat bo'ling.